Do'shini eshityapsizlarmi? Do'shini. Issiq kofe bilan boshqacha ketadi. Qaranglar, poyga mashinalarini bir-biridan go'zal. Bir-biridan eng qimmat, eng juda ham o'zini ishini sevgan kompaniyadan bittasi mana Lukoil. O'zini drift mashinalari bilan ajralib turardi. Bu yoq qismida mana apornilar, supportlar ko'ryapsizlarmi, amortizatorlar mana ishlar davom etyapti. Bu yoqda granatalarni almashtirib, har doimgidek balonlarni ham almashtirib, o'zini maxsus mutaxassislari mashina qo'yishga sharoitli qilib qo'yishyapti. Gap bo'lishi mumkin emas. Motor 6 silindrli. Qaranglar. Hamma yoq karbon. Karbon. Turbina motor. Yaponiya disklarni ko'ryapsizlarmi? Sovush tizimini. Ichki qismlari, ruloviy kolonkaning tashib tingligi bo'lmayotgan. В целом пока непонятно.